Qaro ekan ko'zlaring, bu kun yaxshilab ko'rdim. Qaro ekan ko'zlaring, bu kun yaxshilab ko'rdim. Necha xiyollar bilan sen bilan davron surdim. Xiyollarga ketibman, sen bilan davron surdim. Ay dilbari qalam qosh, menga bo'lma bag'ridosh. Ay dilbari qalam qosh, muncha bo'lma bag'ritosh. Xudo jon nasib qilsa senga bo'larman yo'ldosh. Allohim nasib etsa senga bo'larman yo'ldosh. Sening o'zing bir dona, meni qo'yding hayronga. Seni o'zing bir dona, meni qo'yding hayronga. Barcha qizlar ichida tanho o'zing jonona. Barcha qizlar ichida tanho o'zing yagona. Sen deb bo'kar yuragim, o'zing mening keragim. Sen deb urar yuragim, o'zing mening keragim. Hidoyatillo aytar, o'zing mening tilagim. Hidoyatillo aytar, har kun mening tilagim. Shoir Hidoyatullo Jon Muhammadining WhatsApp raqamlari 098 95 56 28 731. Shu WhatsAppga payom qo'yibsizlar ham yurak dardlaringizni izhor qilib, shunday oshiqona she'rlar yozdirib farmoyish berib qo'ygan ketira olasizlar. Faromos qilmang, aziz do'stlar.